Kuchli qirovli kunlarda ichki ishlar organlari xodimlarining mas'uliyati ikki hissaga ortgan. Ular el-yurt tinchligini ta'minlash uchun burchga sodiq qolib, har qanday ob-havo sharoitida xizmat olib borishmoqda. Ammo ayrim yurtdoshlarimiz shirin oromidan kechib, xalqqa xizmat qilayotgan soha xodimlarining qonuniy faoliyatini noqonuniy talqin qilib ko'rsatayotganligi ham bor gap. Joriy yilning 12-dekabr kuni mana bunday mazmunda video xabar tarqaldi. Mana o'rtoqlarim ilkaminat, metan. Mana pulni olib qo'yvoryapti ahranlar. Anaqa shuncha ochirit. Tolka bir qilish. Bechara xalq qachon nimaga chiqar ekan bu turishda aka? Bu yerda ichki ishlar xodimlari ham bor mana. Bu ahranlarga qo'shilgan doliyamet qiladiganlar. Faqat soqqasini olib qo'yvorish bo'lyapti. 30 ming ekan stavkalari. Qo'qon metan gaz mas'uliyati cheklangan jamiyatida jamoat tartibini saqlash maqsadida xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlarini ko'zdan kechirish, ularga tegishli yo'riqnoma berish uchun borgan xodimni mana bu shaxslar o'ylamay netmay pul evaziga navbatsiz qo'yib yuborayotgan kimsaga chiqarib qo'yishgan. Ular pul olib qo'yib yuborishyapti deb o'ylab o'sha videorolikni ijtimoiy tarmoqlar shohirlamadi ketgan guruhpasiga ularni oxiriga yetmasdan, anglamasdan turib uni jo'natib yuboribman. Uzr so'rayman, qilgan ishimdan afsusdaman. Bezovta etib qo'yaman deb oldindan qo'ymoqchi bo'lgandim ichki ishlar xodimlari. Ochib ketaveraman deb bunaqa jo'natib yuborishdi. Mashinada o'tirgan nimada siyomga qilib ijtimoiy tarmoqqa tushunmasdan joylab qo'yibman. Telegram ijtimoiy tarmog'iga surishtirib o'tirmasdan joylashtirilgan video tasvir va unga berilgan izoh tunni tongi ulayotgan xodimlarning faoliyatiga turli noo'rin izohlar qoldirilishiga sabab bo'ldi. Bilib bilmagan holda ijtimoiy tarmoqqa video joylamaslikni so'rab qolaman. Qilgan ishimdan afsusdaman. Ahrlar menga yo'q, ichki ishlar xodimi kelib menga 30 ming so'm degan yo'q. Uzr so'rayman, kechirish so'rayman. Afsusdaman qilgan ishimdan. O'sha qaytarilmaydi. Hurmatli fuqarolar, ichki ishlar organlari xodimlari hamisha sizning tinchligingiz tarafdori va bu yo'lda o'z ontlariga sodiq holda xizmat qilishadi. O'z manfaatlarini ko'zlab xabar tarqatayotgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi blogerlarning asoslanmagan xabarlariga uchmang, ogoh bo'ling.